Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Barchalaringizga e'tiborli uchun rahmat. Qo'llab-quvvatlaganlarga. Mana bugun hozirgi momentda aeroport buni ko'ramiz. Mana hozirgi holatni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Qanday holat edi? Xullas, ketadiganlar bo'lyapti, yaxshi. Mana hozir endi sizlarni xullas hozir tanishtirib o'tamiz. Bu yerdan ketadiganlari qanday ketyapti? Tekshiruv bo'lyaptimi, bo'lmayaptimi? Aytib o'tamiz, ko'rib olsam. Birinchi navbatda qadrli vatandoshlar, videolarimizga qo'llaringizni kelgancha bitta dona bepul like bosib qo'ysalaringiz juda xursand bo'laylik. Qani ketdik bo'lmasa. Mana aziz do'stlar, har doim kerak mana shu oynagi terminal A. 2-chi etaj. O'shaqdan keladigan, ketadiganlar ko'rsatib bir boshdan qo'yamiz hozir. Ketadiganlar hozir ham ko'p. Samarqand bugun ketadiganlar bo'lsa, 14-ning ichigami, xullas 16-ning ichiga uchadiganlar 51, 54, 53 anshlar atroflariga ketish bo'lyapti. Ketish o'shaqdan bo'lyapti. Mana hozir ko'rganlaringizdek, mana bu yerdan hozir yana ushlash alam bo'lib turibdi. Mana bitta, ikkita, uchta deb turib sanab oldi ketdi mana bu yerdan. Aynan. Aziz vatandoshlar, ketadiganlar bo'lsa, mana bu liftda, mana pastdan keladiganlar bo'lsa, pastdan keladiganlar bo'lsa ham mana shu liftdan chiqishini tavsiya qilaman. Mana shu liftdan 2-chi etajga, mana bu yerdan ekskavatordan chiqsa ham bo'ladi, lekin mana bu lift qulayroq. O'sha liftdan chiqishlarini so'rab qolamiz. O'z imkon boricha ehtiyot bo'lasizlar. Mana hozir bu yerdan 2 kishini, 3 kishini ushlab turib olib ketdi o'zi ichkariga. Ana endi hozir vatandoshlar, keyin pastki etajni tushib ko'rsatamiz hozir sizlarga. Ana pastlarga holat qanday bo'lyapti? Pastlardagi xona hollar bilan tanishtirib o'tamiz. Mana birinchi etajga ham tushib keldik. Birinchi etajdagi holatlar bilan ko'rsatib o'tamiz vatandoshlar. Bu yerga ham akalarimiz turibdi mana ko'rganlaringizdek. Vatandoshlar kelishga mana shulardan o'tib, sumkalar yuklanib berib topshirib, ehtiyot qilib o'tasizlar degan umiddamiz. Bu yerga pastdagi mana shu etajga xullas millasalar turibdi, lekin ushlaganicha yo'q hozircha. Kuni o'tganimga ham ushlagan yo'q edi. Bugun ham ushlaganicha yo'q. Shuning uchun ehtiyot bo'lasizlar degan umiddamiz. Mana hozir reyslar 16 yo 35 ga Samarqand reyslari uchadi hozir. 51, 54, 52 o'sha 3 ta ana ularga registratsiya ketyapti. Mana bu yerdan ketuvchilar hamma. Masa promoy chiqib ketaversak ham bo'lar, bu yerdan ketadiganlar o'zi yo'q. Masa promoy chiqib ketaveramiz. Vatandoshlar. Mana tashqaridagi holat, mana tashqarilarga, lekin bu yerga milisalar yo'q, bu yerdan ushlagani yo'q hech kimni. Faqatgina ichkariga kirishga mana shu pastdagi mashinalar birinchi etajdan xullas mana shu yerlardan kesalaringiz ushlaganicha yo'q hozir. Tunnel
tunel var, tuneller ko'plar tavsiye qilyapti, lekin tunelga kirib aqqol ana ko'rganimiz yo'q, tekshirib, lekin tunelga ham ushlaydi nazarimda. Shuning uchun ehtiyot bo'lasizlar degan umiddamiz, qadrli vatandoshlar. Shuhrlikda kattaroq talab qiladi. Aziz vatandoshlar, videolarimizga like'lar bosib, podelsa qo'shlarni so'raymiz, iltimos hammalaringizdan. Videolarimiz tezroq hamma ko'rishini xohlaymiz. Xudo xolasa keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Xudo xolasa videomizni kuzatingizlar, kechga nasib qilsa aeroport Sheremetovaga boramiz. Aeroport Sheremetovaning holatlarini bilan ham tanishtirib o'tamiz hammalaringizni. Keyingi videolarda ko'rishguncha qadrli obunachilar.